O'zbekka basmash deb atalmish tamg'a bosilgan kunlarni bayram qilaymi yo o'zbek quturgach mo'ylovli og'a osilgan kunlarni bayram qilaymi, yot unsur atalmish bahonasida o'tgan kunlar chiqsa koshonasidan, to'pponcha tiralib peshonasidan otilgan kunlarni bayram qilaymi, g'animjot olay deb chiqqanda ovga, zumda taslim bo'lib arzimas g'ovga, millat oydinlarin cho'chqa fel yovga sotilgan kunlarni bayram qilaymi, bormidi bizdanda holi xarobi, buzilgan masjidi hamda mehrobi, urush chog' muttasil qayg'u sharobi, totilgan kunlarni bayram qilaymi, navbatda turganda bir bo'lak nonga, non deb rahna solib gohida jonga, qo'ldan tirsakkacha yuvilmas qonga botilgan kunlarni bayram qilaymi, zavjalar bevayu sag'ir zurriyot, tobut quchib soldi volidalar dod, avaqtada chorak asrdan ziyod yotilgan kunlarni bayram qilaymi, Magadanga surgun bo'lgan behuquq bobolar go'yo der ayt bo'lmay duduq, 50 darajadan oshganda sovuq qotilgan kunlarni bayram qilaymi, bir paytlar deyishsa tizzalaring buk, Temuriy vorisda qilt etmasdi tuk, 74 yil xalqim yelkasiga yuk ortilgan kunlarni bayram qilaymi, toki qulaguncha u vahshiy tuzum, o'z bog'imda pishgan olmayu uzum, yot dasturxonlarga to'xtamay bir zum tortilgan kunlarni bayram qilaymi.